Bizlarni ko'rmasdan turib, bizlar uchun qayg'urib, bizlarni o'ylab, yig'lab, bizlar uchun duo qilib ketgan zot. Ba'zi erkaklar ko'pchiligi futbolistlarni yaxshi ko'radi, misol uchun. Bir muzikant, misol uchun bir O'zbekistonning bir artisti deylik. Misol, hammani o'zini bir kumiri bo'ladi, bir yaxshi ko'rgan. Lekin shu insonlar bunday olib aytganda, qo'pol aytganda bizlarni tanimaydi ham, to'g'rimi? Bizlar endi fanati bo'lsak, bizlarni ism sharifimizni ham bizlarni tanimaydi ham, bizlar uchun qayg'urmaydi ham. Lekin bu zot payg'ambarimiz bizlarni ko'rmasdan turib, bizlarga dunyoga kelmasimizdan turib, bizlar uchun qayg'urib, bizlarni o'ylab, yig'lab, bizlar uchun duo qilib ketgan zot. Qiyomatda bizlar uchun bitta shu zot turib beradi. Bu dunyoda bilinglar, bizlar o'lgan vaqtimizda, hurmatli azizlar, hozir mana kim desa, falonchi degan ismimiz bor, har birimizning o'zimizning obro'yimiz bor. Qo'shnilarimizning orasida, qarindosh urug'ning orasida kimsan desa, mashhurman degan ismga egasizlar. Lekin bilinglar, o'lgan vaqtinglardan boshlab shu isminglar ham ayrilasizlar. Hech kim aytmaydi, o'lib qolsam Muhammad Alini olib chiqinglar demaydi. Ana mayitni olib chiqinglar deydi. Bo'ldi, o'lding, o'chding degan shetdan boshlab o'lgan vaqtingizda ismingizdan ham ayrilasiz. U mayli, u eri mayli. Eng achinarligi, har bir erkak uy quramiz, hayot davomida pul yig'amiz, qancha mashaqqat, ter to'kib, kuni-tuni harakat qilib uy ko'taramiz. Ha? O'lganingizda shu uyingizga bir kun sig'dirmaydi sizlarni. Bir kun tunattirmaydi-yu. O'lgan vaqtingizda birinchi kimga telefon qiladi? Ey, g'assolga telefon qil, yuvuvchini, go'rkovga telefon qil, joy qazilsin deydi. Bir tun qoldirmaydi. O'zinglar qurgan uyga oyoqlar yeriga tegib, mayli joy olib chiqib ketsa, janoza o'qilgandan keyin oyog'ingiz yeriga tekizmay yugurtirib olib borib ko'mib tashlaydi. Ko'mayotgan vaqtda shu bu dunyoda siz birov uchun vaqtingizni atab, namozingizni qazo qilib qo'y, uyat bo'ladi deb turib, Xudoingiz uchun, boshqa uchun vaqtingizni sarflagan odamlar qabringizni oldida turib, sal narida turib sigaret chekib hangamoq turgan bo'ladi. Nomiga keladi, ketadi. Qaysi biri aytadi, "Ey, shu Xudo miydi? Men uchun shomini vaqtini o'tkazib, xuftonning vaqtini o'tkazib, yoki farzandingiz qaysi biri keladi? Ey, shu otam men uchun hayotda shuncha namozini qoldirdi, men uchun jonini tikdi. Men qabrga kirib bir kun yonida yotib chiqaychi deb kimniki kiryapti?" Lekin bizlar shular uchun vaqtimizni ayab, namozlarimizni qoldiryapmiz shu odamlar uchun. Lekin shu odamlar bittasi ertaga sizlar bilan birga qabrga kirmaydi. Bir kun yoninglarda yotmaydi. Har birimiz o'zimiz uchun o'zimiz javob beramiz. Agar deydi inson bilgandaydi bu dunyoda insonlar qanchalikda tez sizni unutib yuborishini bilganinglarda edi, odamlar uchun hech narsa qilmagan bo'lardinglar. Hammamiz Alloh uchun qilgan bo'lardik. Shuning uchun hurmatli azizlar, har doim birinchi o'rinda Allohning roziligi va 5 vaqt namoz tursin. Undan keyin odamlarning roziligi tursin. Odam zot hech qachon yaxshi tushunmaydi. Bu dunyodagi eng yaxshi zot ham odam, eng yomoni ham odam bo'ladi. Siz bir insonga 99 marta yaxshilik qilib boring, oxirida bir marta yo'q deb boring, 99 ta yaxshiligingiz shunday chayilib ketadi. Yomonligingiz esida qoladi. Borib so'rasangiz, "Ey, menga shu inson shunaqa yomonlik qilgan" deb turaveradi. Eslatasiz, "Esla, sen qiyin vaqtingda senga qo'l uchini cho'zgan, yordam bergan, yaxshilik qilgan" desangiz, "To'g'ri" deydi. Biroq menga mana shu gapni aytdi-yu deb turib bitta gapingizni ushlab turadi. Lekin Allohchi 100 marta siz Allohni eslamagan bo'lsangiz ham, qancha marta Allohni unutgan bo'lsangiz ham, Alloh sizni eslab turaveradi. Bir marta kelsangiz, boshimizga bir kulfat kelib qolsa, "Ya Robbiy" deb eslab qolamiz. Farzandimiz kasal bo'lib qolsa, hammam shunday, men ham shunday. Farzandimiz kasal bo'lsa, "Ya Robbiy, shifo berchi" deymiz. Lekin hayotimiz zo'r bo'lib tursin-chi, qaysi birimiz eslab qo'yamiz? Qaysi birimiz prosta tak olib turib, "Alhamdulillah ya Robbiy, bugun mana uyg'ondim, hech qaytim kasal bo'lmadi, bemalol yeyabilyapman, bemalol hojatimni chiqaryapman, alhamdulillah" deb eslayapmizmi? Shundaylar bo'ladi, hammamiz eslamaymiz, bir kunda bir marta eslamaymiz. Hayotimiz zo'r bo'lsa. Lekin Alloh shunday ekanda, Alloh sabrlikda kutar ekanda, bandan bosh tavba qilar, bandan bosh kelib qolar, bandan menga kelib qolar deb kutar ekan. Lekin boshimizga musibat eslamay tursak, Alloh eslatib qo'yar ekan. Allohga oson. Bir deganda boshingizga bir musibat yuborib qo'yadigan bo'lsa, shunda eslab qolib, tizzaga cho'kib, namozlarimizni o'qib, "Ya Robbim, mana shu yaxshi bo'lib ketsin-chi, men shundan o'tib olaychi" deymiz. Lekin Alloh mayli der ekan. Undan ham o'tkazib qo'yar ekan. 2 kundan keyin yana esdan chiqarib qo'yamiz. Yana yuramiz. Ha desa, "Pulni to'ladim, ishlarimni hal qildim, bari yaxshi bo'lib ketdi, dorini topdim" deydi. Atak aslida Allohning izni bilan bo'lgan bo'ladi u narsa. Allohning izni bilan Alloh sizlarga xohladi, taqdiringlarda yozdi, mana shu yerga keldinglar. Agar Alloh xohlamasa, siz $1 million bersangiz ham yetib kela olmaysiz. Alloh shunday qilib qo'yadi, yetib kela olmaydigan qilib qo'yadi.